Akalar, Andijonda kun ishiga qaramasdan akalar, qizdirishiga qaramasdan birodlarim, xudo xolasa mashina bozoriga kelganman akalarim, xudo xolasa mashina bozorida Nexia 1 Nexia 2 qatoriga akalar kelmanglar, kirib olam. Xo'p, akalar o'tgan safar video qo'ygandim, mashina bozor Andijon mashina bozoridan tayyor bankda qarzlari bor. Mashinalarni boshlanishiga o'sha tut mashinalarni qo'ydim akalar, keyin variantga savdo qilib beraman degan akalarni mashinalarni qo'ydim. Omma boru, like bosishdi, kanalga obuna bo'lishdi, akalar podisha qilishdi, yorib qo'yibsizlar. Demak, men harakat qilishim kerak ekan, bizning kanalimiz obunalari uchun hozir aka olaman. Demak, agar bizning kanalimiz obunachilari uchun tayyor bankda qarzi bor, keyin variantga savdo qilib beraman uka. 1000 puli bor, 1.5 puli bor, 800 puli borga variantga savdo qilib beraman uka degan akalarni mashinalarni top-top so'mga qilishim kerak ekan. Sababi, mana shunaqa video chiqarsanglar, like bosishni bomba qo'yibsizlar, kommentariyalarni yozib, podisha qilib, kanalga obuna qilishdan akalar, kanalga obuna bo'lishdan bomba qilib podisha qilib qo'yibsizlar. Akalar, xudo xolasa bugun Andijon mashina bozoridaman. Xo'p, salomlashishim esimdan chiqib qoldi akalar. Assalomu alaykum. Joylar sog'mi akalar, charchamayapsizlarmi? Xo'p, akalar, bugun Andijon mashina bozoridaman. E'tiborlarga Nexia 1-2larni videolarini olib namoyish etaman. Xudo xolasa aytaman-u, cho'ntak hoblaridan, xalqni cho'ntak ko'taradigan arzonlaridan rasxoti yo'q Nexia 1 Nexia 2larni namoyish etaman. Bitta narsa so'rab qolaman akalar. Shu like bosib kanalga obuna bo'lsangizlar bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Ertamandan kechgacha mashina bozorida eng arzonlarni topib, e'tiborlarga namoyish etib qo'yaman. Akaxonlar, ketdik. Qani bugun Andijonda narx-navo qanaqa bo'lyapti? O'tgan bozorga solishtirib qo'yinglar. O'tgan chiqargan videoyimda narx-navolar arzonmidi, qimmatmi? Mana shular bir qadar solishtirib, komment yozib qo'yasizlar. Akaxonlar, ukilar Muhammad Ali mashina yerda xizmatlaringizda ketdik. Qani Andijondan sizlar uchun maxsus arzonlari faqat Aliyus kanalida. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, Rossiyadan turib siz o'z uyingizga arzon kurslarda pul jo'natmoqchimiz. Do'stlar, sizlarga AKPay ilovasini taklif qilaman. Bu ilova orqali eng arzon kurslarda uyingizga pul jo'natmalarini amalga oshirishlar mumkin do'stlar. Ekranda ko'rib turganlaridek Sberbank ilovasi bor do'stlar. Zalatay, Corona va boshqa ilovalar orqali hamda eng og'ri bizning AKPay ilovamiz orqali kurs qanaqa arzon jo'natilayotganini ko'rishingiz mumkin do'stlar. O'tkazmani Asia Express tizimi orqali O'zbekiston bo'ylab naqd pul yoki milliy valyutada olishingiz mumkin. Ana endi bu ilovani qayerdan yuklab olsam bo'ladi degan vatandoshlarimizga Play Market kirsanglar do'stlar AKPay deb yozsa chiqaveradi. Sizda iPhone yoki da kompyuter bo'ladigan bo'lsa, akpay.ru saytiga kirsanglar, primo o'sha joydan yuklab olishlar mumkin do'stlar. Eng asosiysi O'zbekistonda 15 mingdan ziyod bankdan ushbu jo'natmadan pul jo'natilgan pullarni olishlar mumkin hurmatli do'stlar. Promokodni unutmanglar do'stlar. Promokodimiz AliAuto. Bu ilovani yuklab olishning yana bir eng oson yo'li do'stlar, opisaniya va kommentariyaga zakrepit bo'lgan silk orqali o'tib yuklab olishlar mumkin. Kichik qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvining kapsulalari bir oy davomida ichasizlar. Gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plushit Sadoviy 32. Nalichida bor, dostavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 32 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Xo'llar, boshlab yuboring gap sifatida Nexia'lardan. Shep sizlardan mashina. Qo'shib qo'ysak bo'ladimi buni YouTube'ga? Shart emas. Narxini bilib ketay, ma'lumot o'rni odamlar uchun aka. 4000 ga ustiga beraman. Nechiga keldi buni? 2008. Akalar, mana sizlarga ma'lumot uchun bilib qo'yasizlar, akamiz telefon nomeri qo'ymasa ham 2008 da 4000 dollar ustiga beraman deyapti. Bu Nexia 2 sovus motor ekan bu. Aka, sovus motor, albatta ma'lumot uchun. Ketdim. Aka, sizdan Nexia bir. Qo'shib ko'ramiz buni. Nechiga keldi? 2003 yilda ishlab chiqargan ekan, sizlarga Nexia 1 da boshlanishiga qo'yib ketyapmiz, dos motor. Xo'p, rasxoti qanaqa ekan aka buni? Yo'q rasxoti? Rasxoti bor, avtorasxoti. Boshlanib qopti. Akalar, avto rasxoti boshlanib qopti bunda. Xo'p, gaz bor ekan ustaliga aka. Endi provizor so'ramay qo'yaring. Qayerda boshlanasi bu? Akalar, Asakani, Asaka shahrining mashinasi. Svetimiz aka, stalnoy svetda. Balonlar ham yetib kelib qolyaptikan sekin aka. Akalar, balon qo'yib olish kerak ekan bunga. Orqalari holati yaxshi, tayyorlovkalari bor. Qani, xo'p. Aka, bu birinchi chiqishi bozorga buni? Akalar, birinchi marta mashina bozorga chiqyapti ekan. Sizlar ham sizning qo'llari bor, poligonlar ham joy-joyida. Ana salonlar. Xo'p, yaxshi. Hadavoy korobka. Bu ham yaxshimish qilib. Akalar, u tomonlar yaxshiga shu aybi motorda rasxoti boshlanib qopti. Orqa ochilami? Bitta ochib qo'ying. Tirsillar ko'rsatib qo'yaylik. Xo'p, akalar, mana sizlarga 100 tal kelayotgan gaz balloni bor. Zapaska bilan diskas bilan birgalikda pollari ham endi elinga nisbatan yaxshi holatda ekan. Tushunarli. Asakani mashinasida bu? Asaka shahrining mashinasi. Xo'p, dehqonchilik.
ماشین دیگه خواهد شدی. اکی همیشه اول دماسه بازاری کن میگم من ناتان شدم. خوب نرخ نیش بودیم زین نگه. محمد جام مس من نگه. خوب چیم بیش دور نرخاتی از کم ما ماشین نه. اکی در چیم بیش دور گوشت آن شوند کم نه قلب بیاریش دیگه. اگه سرور مس خودکس کن خانچه قلب ریال نیالش. 2700 بگن قلب میناش نرخت. Akela, bugün 2700 orqış deyibdi mənə. Akanın savdosunu bitməy qopdu. Nasiyəmə deyibdi? Yox, nasiyə. Onaqası yox. Akela, bu yaxşılışdı bitir. Akamız dehqonçilik biləsizlər, özlərinə qolar gəp. Yox, dehqonlar kəndən-kəndə bolanda nasiyə saboq verişər. 2700-ə verişməyibdi, qoşqanığa verib varışar. Nömrəniz var ki? 93-lü. 339. 339. 91-25. 91-25-lik telefon raqamlari telefon qo'yadi. Charchamay aka. O, bakalar ketdi mana bundan bu yog'iga Nexi 2, Nexi 1 hammasidan olamiz, xudo Bir ma'lumot. Aha, o'ttiz. Assalomu alaykum, bak. Charchamayapsizmi? Xo'p, qarang, narxini bilib ketaman, xolos men. Ha, necha yil buni? 2009 narxi? 2006 pecha. Ha, narxi? 4100 dollar kami bor. Necha kam qilib beraman? Nomer qo'ymaysizsa, siz nomer qo'ymaysiz, telefon nomer. Yo'q, yo'q. Xo'p bo'lar, aka. Amakini o'g'li yo'q. Ha, o'g'lim yo'q deyapsiz-ku. Kasal, qaytganda nima qilasiz? Gap yo'q. Akalar, mana sizlarga yana bunisi ham bitta ma'lumot. Xo'p bo'lar, orqa orqasi pecha degan. X2lardan. Akalar qo'shib qo'ysak bo'ladimi YouTube'ga? Savdo ketyaptimi yo'q? Narxini bitta bilib ketinglar kimda buni? 3800ga beraman. Yili nechiga? 2009. Akalar 2009 3800ga berib yuborishar ekan. Yaxshi, nomer qo'ymaysizsa buniga. Xo'p, akalar, ma'lumotlarni 2900 mana sizlarga 3800 ishlayapti, ichkarida savdo ketyapti, shuncha akamiz nomer qo'ya olmadi. Davom etamiz egalaridan yurib-yurib. Xo'p, egasi kelmagan buni boy akalar. Xo'p, aka sizdan mashina. Qo'shib ko'ramizmi buni YouTube'ga? Necha yil? 2010. Akalar, bugun rosa 2010-2009lar so'mga qilyapsiz videoda boshiga. Qayerda mashinasi bu? Asakani mashinasi. Bozorda arzonlardan bittasi bo'lamiz deymanda, xudo xolasa. Akalar, Asakadan kelishibdi 2010da. 2010 akalar bozorda arzonlardan birini qilamiz deyishyapti. Ko'rib ko'rla sol tomon ko'rinishlari. Motor rasodi yo'q buni? Boshlanib qoldimi rasod? Ayni sotib sotgandan chiqadi-yu. Sotib chiqish boshlaydi. Akalar, motori rasxoti bor ekan. Akan yashirib o'tirmayapti. Gazi bormi? Propan. Propani bor. Nechtali? 48 tali. Akalar, 48 tali gazi bor ekan. Xo'p, gidravlika mashina? Ha, gidravlika. Prosto gidravlika bu. Luksmi yo? Akalar, prosto gidravlika, padralik ovozlari ham yaxshi holatda. Kraskasi nima deydi bu aka buni? Kraska. Bir qator sepilgan. Balon yetib kelib qolyaptikan-ku sekin-a? Qo'yib olar ekan odam olgan-a? Akalar, olgan odam balon qo'yib oladi. Kraskasi bir qator ustiga sepilgan. Ana salonlari. Lyuks knopkali ishlaydi knopkalar? Knopkalar ishlaydi akalar. Lyuks gidravlika mashinamiz. Polik, linonim, sinechixol hammasi joy-joyida. Xo'p, probeg so'raymi, so'ramaymi aka probeg? Probeg qancha? 422 ming mashinamiz probegi bor. Mana. Xullas toqqa boqqa olib minish kerak ekan, rasa buni. Akalar, ayamasdan minish kerak buni. Ha, mana propa, iqishda maza qilganingizlar buni propanda, ha? Yorvardi kran. Maza qilib, kranni bosib, gaz simidan. Simida bor. Akalar, mana sizlarga propanlari, pollari ham yaxshi holatda. Xo'p, yaxshi. Rasxodlarga kelsak, ashu motorda boshlanib qopdi. Xadovoy korobkasi qanaqa buni? Yaxshi xadovoy. Yaxshi miyoqlari, xadovoy korobkalar yaxshi holatda ekan. Tushunarlik. Aka endi gap sport bilan bo'lsin, bozorda arzoni bo'lsin. Nech pul deymiz? Oxiri 3 dollar. Tochka finish 3000 dollar. Bankda qarzlar bormi yo'q buni? Nasiyaga savdo qilib berasizmi? Nasiyaga yo'q aka. Qarang, aka 3000 dollar deyapsiz. Bermaganingiz bo'ldimi mana bugun? Realni oluvchi qancha qilishdi? 2700 qildi bermadim. 2700 sotmadingiz. 3000 ga bo'lish ekan faqat-a. Akalar, 3000 dollar shtiriga faqat naqdiga ekan, tochka finishi yo'q. Nasiyaga savdo qilib bering endi aka, buna bir yarim ming puli borganmi, 2-3 oy yuz o'rishga. Mashinasi yo'q. Yaxshi, nomeringiz aka? 50-li. 759. 23-23 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay yoki savdo bersa. Xo'p, jigarlar davom etyapmiz. Nexia qatoridan Nexia birda oppoq bor ekan, egasi qulamayotgan bo'lsa. Davom etamiz.
Salomu alaykum. Boyga qo'shsiz bilamiz YouTube'ga. Nexia bir oppog'ida. Qayerda mashinasi bu? Mashina Qo'rg'onda ban ekan. Akalar, Qo'rg'onlik ban mashinasi Nexia 1 yili 2008. 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, kraskasimi deb-ku? Kraska Krilla kapot. Akalar, Krilla ostida kapotda mashinamizning kraskasi bor ekan. Juda yengil ekan. Ustida. Ustida. Ichki detallarda mo'chida kraskasini endi. Bo'lgan joyi toza o'zinik. Bu sapochoklarda bor, hozir-hozir. Sepilgan joylari bor, bu yer bu yerda yana sapochokda. O'sha hisoblas bir 30% atrofida. Akalar, o'p shu yoqda ham 30% kraskasi bor ekan. 2008 yili motorlari, ko'rinishlari, gidravlik rol, patronikalar o'rtacha holatda. Motor asot yo'mish qilib. Yo'q, motor qanday ekan? Gaz 100 talik. 100 talik. Akalar, 100 talik temir metan gaz baloni bor. Benzin gaz bezotgaz, xudo xolasa aka. Tayyorlovkalari bor. Balonlari o'rtacha holatda. Probegi 310 mingmi? 310 ming. 310 ming mashinani probegi bor ekan. Hozir tablo yozamizmi yurganda? Ishlaydi tablo? Ishlaydi aka. Tablo ishlaydi. Polik signa chiqollari bor. Linoleum qolmagan ekansizlarda buni. Oyga odam qo'l. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsizlar bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsizlar bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferik motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar. Zo'r bozor kanalidan oldim desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Ola. Nima bo'lcha, aka? Yo'q-ku. Unaqa bitta yoshi katta odam. Nomer olingan, unaqa ko'p bilmagan ekan. Magnetofon, pechka, mechka? Aka. Go'zal. Kechkasi. Akalar, o'ta go'zal. Yaxshi. Aka, sizni oldim deyora, aka. Yo'q, qishdi kunida, ha? Yomon ekan. Unda sizning mashinangiz, aka? Elchi kerak ham buni. Ha, bitta aka. Shu kapotni o'zi ochib bergan, shunisi yomon ekan, deysiz. Men beradiganda uni. Dahshat. Xo'p, mana akalar, gazi bor, zapaska balon bor ekan, diskasi bilan. Lekin pollar chiroyli ekan, holati yaxshi, yiliga nisbatan. Gap yo'q. Qo'rg'on tepani mashinasi dedim buni. Qo'rg'on tepani mashinasi. Hadavoy, korobka. O'ta zo'r aka. O'ta yaxshi holatda. Tushunarli akalar, lyuks holatda avtomashinamiz, mana salonlari chiroyli. Pultlari bor buni. Pultlarigacha bor aka. Xo'p, nech pul deyapti summasini shep? 4000 qo'yasiz, kami bor. Realni oluvchi qo'lni qisgani qancha qildi bugun? Bermaganingiz bo'lgandir. Bermagan bo'ldi, 3.5 ga do'r chiqdi aka bozor. 3500gacha qilishdi bermadingiz. Nasiyaga nima deb-ku, nasiyaga? Nasiyaga bir hafta 10 kunga beramiz aka, mol pol qilib qo'ygan. Ha, uyda molim bor, qo'yma, sotib pulini qilib beraman desa-da, ha? 5-6 oyga yo'q ekanlar, lekin ashi bir qanaqadir bir summasini bersanglar, qolganini ashi bir oygacha qilib berishar ekan. Nima qilib beramiz yana? Bankga qilib beraman. Yo'q, bank qilib berasizmi? Qancha pul borga chiqadi aka bank bo'lib? Ha, endi sizning nomingizdan. Aliyuzdanman desa? Akalar, ko'ryapsizlarmi? Aliyuz kanal nomi qanaqa baqiyat. Qancha pul borga? 1300-1400 pul borga chiqadi. 1300-1400 pul borga chiqaradi. To'g'ri. Aka telefon qilsa-da, aka mashinani ko'rdim. Videoda Aliyuzda ko'rdim, yo'qdi mashina. Cho'nda hamda ashi puli bor, 1300-1400 bor, lekin bankda xabarim yo'q. Yordam berasiz, siz yordam berasizmi? Yordam beramiz aka. O'tingizga birgalashib, tayyor qilib aka qo'liga beramiz. Yaxshi, joni sog' bo'lsin. Aka bolalar, mana sizlarga 2008 da buningiz. Akalar, 2008-yilda ishlab chiqargan Nexia 1 avtomashinasi egasi aytib o'tyapti. Aka 1300 yo 1400 puli bo'lsin, bo'ldi. Mashina tagida bo'ladi. Xudo xolasa o'zim yordam beraman deb aytib o'tyapti. Albatta bank orqali. Nomeringiz aka, nomer 99 li. 466. 9878. 9878 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchan savdoz bersa. Generalni ham beringlar aka. Aha, yaxshi. Egasi yo'q ekan buni. Assalomu alaykum. Meksikini. Yo'q, buni qo'ydik. Qo'yishdim aka. Narxini bilib ketaymi? Odamlar uchun prosta ma'lumot ko'rdi. 5000 dan tushib beraman. 2014. 5000 dan kam bor deyapsiz. Ha. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskalari 50 kelik. 50 kelik. Yaxshi. Ma'lumot bilib qo'ysin deyman odamlar. Ma'lumotni tashlab yuboraverasiz. Gap yo'q. Bemalol. Xo'p, charchamang. Bank ham bo'laveradi, generalni ham bo'laveradi. Ha, nomer qo'ymayapsiz unaqa ma'lumotlarni aytib o'tyapsiz. Aytasizmi nomer? Aytaman. Ha, ana shuna qilaylik unda. Xo'p, akalar, qani 2014 ni qo'yibman. Egasi aytib o'tyapti, uka, qara, seni kanali uchun bank, mank, narsa hammasini qilib beraman deyapsa? Qilib beraman. Dahshat. Kraskasi 50 yil ekan. 50 yil. Xo'p, Sons motor bu? Sons gibrid. Akalar, Sons gibrid. Gazlari bor ekan 100 talik. Akalar, mana padalarga otlari yaxshi. Qayerda mashinasi aka o'zi bu? Baliqchilik. Baliqchilik mashinasi. Nimalari bor ekan? Tayyorlovkalari bor. 40 million beradi. Xo'p, salonlari, signatchi xollari bor, polik bor. Linoleum qilinmagan. Tayyorlovka qilib qo'yishgan.
Xo'p, balonlari ham yaxshi holatda. Aga qiziq emasmi deraman. Xo'p, orqa tomonlari ekan mana. 3 tali gazi bu. Zapas ko'rinib ishkasi bilan bor ekan. Bu tomon pollari ham shunga bo'lgan ekan. Balon nechtalikda? Yaxshi. Xo'p, 3 tali bo'lsa, aka 90 taling bu. Yo'q, 3 tali mi? 3 tali. Yaxshi. Baliqchining mashinasi. Xo'p, amaki endi nasiyaga qilib beraman deyapsiz buni? Yo'q, bankga beraman. Bankga berasiz-da? O'z suli bo'ladi-da? Ha, 2000 puli bilan bank chiqaveradi. 2000 puli borga chiqaveradi. Akalar, 2000 dollar puli borga bank puli akalar ushbu avtomashinamiz nomilariga chiqaveradi. Yordam berasiz telefon qilsa 2000 pulim bor bank qilishga yordam bering desa? Beramiz. Akalar, yordamlargacha beradi telefon qilinglar. Ishtiriga bermagani qancha bo'ldi buni? 4.5 ming. 4500 ga bermadingiz. Akalar, 4500 qilishgan ekan sotishmayapti. Xo'p, nomerlaringiz aka? Nomerda ayting. 33 li. 444 33 67 telefon raqamlariga telefon qildilar. Charchay savdo bersin. Manochi. Bu degas kim ekan? Nechchi kuningizlar aka? 2010. Agalar qaranglar, amakimda, shu amakimda monosini oldim aka 2014 da. Nomerlarini oldim, 2000 pul borga bank qilib beraman deyapti. Endi mana shu amakimiz aka yana bittasi bor ekan. Bunisi lyuks kasin ekan aka, gidravlika lyuksidan aka. Xo'p, buni yili 2010-yil ishlab chiqarilgan ekan. Bu ham qayerdan mashinasi bu? Bu ham mashina. Akalar, bunisini ham balasini akalar mashinasi ekan. Qarang. Kraskasi qanaqa buni? Bitta kirilovda bor, xolos. Bitta kirilovda. Toza. O'rgandim, joyda. Qaysi tomonda kirilov? Mana shu kirilov. Mana shu yerda. Yurgani qancha? 340 ming. 340 ming mashinamiz probegi bor ekan. Lyuks akalar. Nimasi bor? Tayyorovkalari bor. Mana sanoat sidni chixol, poliklinoning barchasi joy-joyda tayyor holatda. Yaxshi. O balonlari holati yaxshi ekan, bular hali yuradi, yangi holatda. To'rttasi bir xil ekan. Bitta shu detalda kraskasi bor ekan mashinani. 100 talik termetan gaz baloni bor. Xo'p, qani, tomonlari zapaska balon. Kluchlari ham joy-joyida. Yaxshi. Hadi bo'ylar ham yaxshimi, korobkalar ham bunda? Hamma yo'q, go'zal. Chigi-puki deng. Ish bildiyapsiz buni narxini aka? 5200 deyapti, hozirgina tushib beradi. 5200 kam bor. Bermaganingiz qancha bo'ladi buni? 4700 ga bermayapti. Sizlar 4700 ga buni shtiriga berishmayapti ekan. Qancha pul borga qilib berasiz endi aka bir bank? 3000 pul borga bank. 3 pul borga bank chiqaradi. Chiqaradi. Yaxshi, nomeringiz qaytarib qo'ying bitta. 99 li. 99 li. 430. 430. 0125. 0125 li raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchimi boy aka? Xo'p, nechilarga davom etasiz? Aka, tayyor banki bor sizdanmi? Chepim qo'shgan mana buni sotilmadimi bu? Akalar, buni qachonlardir qo'shgandim. Bitta ma'lumotini bilib ketaylik, qancha edi qarzi uni bankdan? 2 million. Akalar, qaranglar, 36 oyga olingan, 32 million so'm 36 oyga qadar olingan ekan. Qancha beribsiz bo'lishiga buni? Tochka finishi? 2400 dan kamayib ketdi, oxiri 921 mingda tugadi. Qizlab qo'yadi buni. Akalar, 2406 ming so'mdan boshlanib, oxiri 921 ming so'mdan oxiri tugab ketyapti. 36 oyga olingan akalar krediti buni. Nexia bir. Yili necha edi? 2008. 2008 akalar. Yuborishga qancha? Yuborolaman deydigan bo'lsa 1.5 million beramiz. Akalar, 1500 dan kamini qilib berishar ekan. Kraskasi qanaqa edi aka? Aytib qo'ying bitta. Bezakka tomdan pastiga sepilgan. Akalar, tomdan pastiga buni bezakka sepilgan joyi bor. Ana salonlar. Aerofkalari bor ekan buni. Hamda bu tomon ko'rinishlari, signa chixol, polik, hammasi joy-joyida. Orqa tomondan ko'rinishlari. Yaxshi. Xo'p, boyga nomer qaysi endi bunga? 94. 94 li. 977. 977. 88. 44 li raqamlariga telefon qilinglar. Akalar, qaranglar. Bu mashinani men adashmasam 2ta yoki 1ta videoda olganman. Agarda to'liqroq, ya'ni akalar to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, oldingi videoga kirsanglar, bu haqida to'liq ma'lumoti bor. Charchamang aka. Qaysi bir aka? Nechchi yil uni? 2006. 2006. Qayerda boshlasa aka? Mana shu avtomashinasi kerak 2006 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Yaxshi, kraskasi aka buni? Kraskasi yengil. 30% bor. Chaqa. Polni sepilmagan? Yo'q, polni sepilmagan. Agar 30% chaqa chuqa sepilgan joyi bor aka. Suyak butun. Baliqchining mashinasi. Probegi qancha buni? Yili nechchi yil? 2006. 2006 aka 310 ming yurgani bor ekan mashinasi. Xo'p, tamomlab ishlaydi-da, xudo xolasa. Hechkam yo'q ishlaydi. Xo'p, gazi bor. Gazi bor, lyuks konditsioner. Yo'q, yo'q, ishlaydim konditsioner. Akalar, mashinamiz lyuks konditsioner. Ezib qo'yinchi bitta. Dehqonchilikmi bu? Nomimizda. Akalar, o'zlarining nomlarida. Dokumentga javob demoqchisiz-a? Akalar, mana motor ko'rinishlari, gazlari. Xo'p, lyuks akalar, mashinamiz gidravlika. Konditsionerlar ishlar ekan.
Qadrag'i otlari ham yaxshi holatda. 2000 mana ko'rib ko'rasizlar, 6-yil. Salonlarda yaxshi. O'tib ko'ramiz hozir. Balon akalar yuradi yana bu balonlar, to'rttasi bir xil o'rtacha holatda tayyorlanganlari bor. Xo'p, dehqonchilik o'zlari nomlarida mashina. Chixollari bor, polik bor, linoning bor. Mana gap isbotlar probegi 311 ming mashinamiz probegi bor. Hadavoy, korobka motor aka qanaqa? Chop puda olasa? Chop. Orqasini ochib qo'ying bitta orqa. Pulti bor mashina. Akalar pulplarga qo'yib qo'yish kerak. 100 talik gazi. Tushunarli. Xo'p, yurish turishga javob deyapsa buni. Nech pul deyapsiz sen buni? 4300 kami. Akalar narxiga kelsak, mashinani 4300 zo'r qo'yishibdi. Ana shundan kami bor. Ketyapti, ko'rib qoldi bu oldingi yo'lda. Aka, realni oluvchida, qo'lni qisgani bugun qancha qildi? Realni edi, pul yo'q bozorda. Pul yo'q. Qilishman savol, to'g'riroq. Nasiyaga savdosi bormi? Yo'q, nasiyaga ham yo'q. Akalar nasiyaga ham savdosi yo'q, faqat naqd pulga. Ish hozirsiz gaplashamiz. Qanaqa banki? Bankda qarz bormi hozir buni? Qancha qarz bor? 13 million. Sotaveramizmi to'lab olishga? Akalar, tayyor grafik bormi yo'q? Akalar qaranglar, Telegram telefon nomeriga Telegramlar bor, ha? Telefonga grafika tashlab berasizlar, to'g'riroq qilib. Akalar qaranglar, buni tayyor bankda qarzi ham bor ekan, xolislar naqd pulga, xolislar bankda qarzini to'lab olishga sotisharga. Qancha qarzi bor bankda? Qancha dedingiz? 14 million. 14 million. Uzib olishga qancha berasiz? Hisoblab ko'ramiz. Hisoblash kerak ekanda. Akalar bir qator o'tirovini hisoblab, keyin telefonga ma'lumotni aytib o'tadi. Nomeringiz aka? 33lik. 33lik. 599. 599. 1997. 1997lik raqamlarga telefon qildilar. Primerni qanchadiroq bitadi aka endi bu? Bankni to'lab olishga. Naqqa 4 mingga berib olamiz. Ishlariga 4 mingga. Bankini ham o'zingizga beraman. Akalar bankini ham o'zlari buzib, naqqa 4 mingga berib yuborishar ekan. Telefon qilinglar. Charchamaydi. Xo'p. Aka, Nexia olyapmiz hozir. Sizlardan mishib Nexia? Oldik. Oldik. Yo, men olmadim, akam olgandir. Narxi bilib ketaylik buni. Mahmudjon emas bu aka, boshqa odam. Nechi buni edi? 14. 2014. Qayerda mashinasiz? Sharxondik. Akalar, Sharxonda mashinasi 2014 ekan. Narxi nechi deyapsiz aka? 6700. Akalar 6700 ishlayapti, ana shundan kami bor. Yaxshi, salomlar bersin, charchamaydi aka. Xo'p, akalar, davom etyapmiz Nexia'lar qatorida. Qo'bitlar ham kelib qoldi bu yoqlarga. Issiq lekin yomon bo'lyapti, bor. Nexia 2 bor aka. Aka, qo'ysak bo'ladimi buni? YouTube'ga. Sigas kim aka? Nechi buni yili? 11. 2011. Stalnoysdan Nexia 2. Lyuksim bu? Akalar, lyuks bez konditsioner. Ya, bismillah. Gazi bor ekan akalar, gidravlika. Hozirgi otlari yaxshi. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi nima deb qo'yay buni? Kraska emas, chap tomonida bor. Chap tomonda. Ko'pmi ozmi aka, nechi foiz deb qo'yamiz? Mana chap tomon polni. Polnimi? Akalar, mana shu chap tomoni polni kraskasi bor ekan mashina. Qayerda edi? Butun suvay, butun. Mashina qayerda edi o'zi? Andijon shahar. Akalar, Andijon shahrining mashinasi. Xo'p, balonlari holati yaxshi. To'rttasi bir xil, tayyorlovchilari bor ekan. Probegingiz qancha bunda? Ha? Probeg. Probeg 295. 295 ming mashinamiz yurgani bor. Polik linonim chixollari joy-joyida. Summasi nechi pul deyapsiz aka? 5.5 kamini. Akalar, narxiga kelsak 5500 qo'yishibdi, ana shundan kamini qilib berishar ekan. Yaxshi. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 5500 deyayotgan bo'lsangiz aka buni. Ana gazlari. Zapaska bilan diskasi bor ekan aka. Nasiyaga sadoq beramizmi? Nasiyaga? Naqd pulga. Akalar, nasiyaga sadoq yo'q, faqat naqd pulga sadoq qilamiz. Nomeringiz bor aka? 77-li 250 0778 telefon raqamlari telefon qildilar. To'chki finishi bormi yo'q, sotilishi mashina. Sotilishi bormi yo'q? Sotilishi 5000. 5000. Agar sotilishi 5000 dollar ekan, undan kam yo'q. Yoqqanlar telefon qilinaveradi. Yaxshi. Oq sizda emasmi oqil? Oqini egasi yo'q. Aka, Nexia olyapmiz-da. Qo'shib ketayapman buni ham. Nechi yili? 2011 ekan. Qarang, Lacetti'ni qo'shib ketyapman. O, Bruz 8 mi endi bu? 8. Akalar, Bruz 8 motor 2011-yil. Gaz, past, bir narsalar bormi aka buni? Hamma yo'q, toza. Bruz 8 motor. Kraska tozami? Toza. Dahshat, qayerda mashinasi o'zi bu? Bog' shamolda, mana shu yerda mashina. Akalar, bog' shamolda avtomashinasi ekan, Bruz 8 motor, Lacetti. 2011 dedingiz buni? 2011 akalar, bog' shamolda mashinasi. Probegi qancha dedingiz? 439. 439 ming mashinaning probegi bor ekan.
diske balonlarni qarab qo'yinglar endi bunakalar. Balon yetib kelib qolyapti kana qo'yib olarkan degan odam ha. Tayyorlovkalari bor. Akalar adashmasam Lacetti'lar videosini alohida bir qancha oldi? Bir oy oldin Lacetti qo'yganman akalar, bir yarim soatlik video. Kommentga yozib qo'ying akalar, Lacetti narxnavolari biz bu narsalar uchun qiziqmi, qiziqmasmi? Agar mashinani ko'rib, mashina Nexia qatorida videoda ko'rib, mashinani ko'rib akalar komment yozib qo'yinglar, uka, homolar uka. Lacetti'lardan ham sunka qilib turuvchi arzonlarini, cho'ta yo'qlarini deb yozib qo'yinglar akalar, boru. Keyingi mashina bozorga kelsam, to'lka Lacetti tayyor bankda qarzi bor, Lacetti'lardan ham sunkalarni qilaman. Buni qarzi yo'qmi? Bankda qarzi yo'qmi? Hamma yo'q. Yaxshi, xo'p. Xo'p, endi akalar salonga kelsak. E, ochdim. Mana chexollari bor ekan, akalar. Poliklar bor, linonim bor. O'zingiz nomingizda. Akalar o'zlari nomlarida. Mana bu yerda magnitofon, pechka, mechka. Yaxshi, kanser bormi yo'qmi aka? Bunda kanser bor. Lyuks konditsioner bor. Mana. Polni salom. Aka, endi hada o'yil so'raymiz. Motor korobka. Motorlari vashi. Rasodlari yo'qmi? Rasodlari yo'q. Bosib qo'ying bitta. Mana. Xo'p. 100 taling bu nechtalik? 90. 100 ta internetdan gaz balon bor, zapaska balon diskasi bilan birgalikda. Yaxshi. Sizlar ekanlar Lacetti'ni dehqondan ko'rsatib qo'yibman. Mana. Yaxshi. Kraskasini to'sadik lekin buni. Aka, endi sotishga ish bildingiz? 7800 bo'lishi beramiz oxiri. Tochka finishi. Ha, 8300 dan aytaman. Akalar, bo'lishi tochka finishi 7800 deyishibdi buni. Bo'lish ekan. Bozorga qo'ygan narxi 8300 midi? 8300 qo'yishgan ekan. Bo'lishi 7800 ekan. Telefon qilinglar. Nomerlaringiz aka? 90li. 761. 761. 78-77. 78-77 telefon raqamlari. Telefon qilinglar aka. Nasiga qilib beramizmi? Yo'q, Anjonga ham bermaysizmi? Aka, kredit anaqamiz bor edi, shashin. Tushunaman. Agar faqat naqd pulga, nasiga umuman savdo yo'q, ishtirishni bitir. Charchamang aka. Xo'p, akalar, mana shu joyda sizlar bilan xayrlashib qolyapman aka. Mana shu Lacetti dollar xayrlashamiz aka. Xo'p, jigarjonlar, sizlar bilan Muhammad Ali ukalar bo'ldi, Anjon mashina bozoridan. Iloj bor, aka, hozir qo'ldan kelgancha Nexia 1, Nexia 2 hamda oxirida Lacetti'ni ham qo'shib qo'ydim. Qo'ldan kelgancha akalar chin ko'ngildan Abdushubiga xizmatlarda bo'ldim. Xo'p, akalar, endi so'rab qoladigan narsa, bittadan like bosib qo'yinglar aka, hozir videoyimizga ukalarda kichkinagina mehnatchasini qadrlagan holda like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar aka, hozir. Xudo xolasa 150 ming obunachiga qarab ketyapmiz akalar. Paddishi qilayotganlar uchun akalar, xudo xolasa har kuni like'lar soni bo'lyapti, 1000 dan oshyapti. Prosmotrlarimiz akalar, xudoga shukr, bir 50 ming 60 ming bo'lyapti akalar o'rtacha. Xudoga shukr deb qo'yaman akalar. Shuning uchun so'rab qoladigan narsa, akalar, xizmatingizlarda mana shu paddishi qilib like, kommentga yozib, aka, to'lka period bir motivatsiya berib tursa bo'lib boshlansa kerak emas. Aka, xola, tomog'ini qo'llaymiz. Yana kelgan joyimizdan darsni davom etamiz. Sog' bo'lasizlar. Muhammad Ali ukalar xizmatingizlarda bo'ldi.